Ey yo yo hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Diamond Me va bugungi videoda biza darcha videosini olamiz. Men tanishingizlar mumkin. Yo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan o'sha Legenda Uz. Bugungi videoda biza darcha videosini olamiz. Bu avval nima edi? Bu avval TurboCraft edi. Keyin esa Brahin edi. Hozir esa Legenda Uz bo'lib oldi. Plus. Mayli bolalar. Qani bo'lmasam katta darcha videosini olamiz. Yo ye. Telefonim Ah. Bu yerda dacha ko'p. Buni Diamond menga aytish kerak. Ha. Diamond Man. Bolalar mazza qilib yotibman. To'g'rimi? Voy, voy mazza. Tak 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 tak. Kim u? Tak tak tak. Kim u? Ey? Men Legenda Uz. Legenda o'zingizga. Uxlab yotuvdim. Nima? Men bu yerda dacha ko'zilibdi-ku. Nima qilay men? Dachaga pul chiqarishni Bu yerga kim devor qurib ketdi? bilmayman. Dachaga pul Yo, chiqarish bu boydarcha Bolamizami? bizni pulimiz yetamikan o'zi? Bu boydarcha. Yo, ye. O'zi bir stak almaz ekan. Bir stak almas. Da. Bu juda ham qimmat dacha. Va bu bolalar 6 stak har xil pulga to'g'ri keladi. Temir, olmos, oltin, изумруд, ayniqsa изумруд eng cho'kkisi. Bo'ldi, ketdik, Bu yuring. jinnilar uchun. Diamond Man. Ha, ketdik. Ha, yuring, unisi. Boshla. Так, bolalar biza darcha gaplashgani keldi. To'xtang, men telefonimni olib olay. Menda bor. Yo'q, yes, Siz men menga telefon uradilar, men hali joy sotishim kerak, ye. Sizning telefoningizni raqami nechi? Meninkimi? Ha. 97lik. Yo'q. Telefoningiz qanaqa telefon? Albatta iPhone 7 Pro Max bolalar. Menda Samsung Galaxy S26 Ultra menda. Tezroq chiqing. Hozir mana. Men kisam to'la pul. 1 2 3 4 5 stak ekan menda. 5 stakka gaplashamiz, yuring. Biz o'zlarimiz bilan ovqat olmaymizmi? To'g'ri aytasiz lekin. Men uyimdan olib chiqaman, siz ham uyingizdan olib chiqing. Bo'pti. Так, hozir. Oppa. Qani? Diamond Man, Nima? ikkimiz kiramiz. Bo'pti. Fantastik va ikkita oltin olma o'qtirgan. Так. Shirin olma olamiz ikkita. Golden apple degan. Bonni yetadi. Yetadi. Aytgancha bolalar, bu yer nima desanglar, bu yer O'zbek Serabekdagi kompyuterxonasi. Davollar. Bo'ling tez, men Mana. kekka bo'ldim. Bordim mana. O'zbek Bu qarmoq nimaga desanglar, O'zbek Silabek bu videoda qatnashib bilmagani uchun ustimizga olib qo'yildik. Da, Endi buni egasi bu yerda yo'q, manimcha tepada qo'ydi. Da. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Darcha qanchadan? Darcha 6 stak, 6 stak olmasdan. Xohlagan puldan, xohlagan pul. Брат, men 5 stak beraman. Bu sen necha stak berasan? Men 6 stak beraman. Bo'ldi, aka, men 5 stak beraman. Bo'ladimi? Ha. Ha, bo'ladi. Men bu sandiqqa solaman, xo'pmi? Xo'p. Men mana 6 stak qo'ydim. Так, men hozir mana 5 stak qo'yaman. Aka. Qaraysan. Bu dachada 2-3 oy yashasak bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Faqat 3 oy yashayaplar. Tushundilaringmi? Xo'p, xo'p. Ketdik. Ketdik. Ketdik, mazza qilib kompyuter. Так, bolalar, bir darchaning egasi ketdi. Bular tashlab ketibdi jinni. Mayda yo'qolgan. Mayli bolalar, bu yerga hech kim qaramadi. Xullas, Bolalar, sizlar bilan mazza qilib qo'ndib olamiz. Davaymi? Nima kompyuter. Yo'q, ye. Aytgancha meni kompyuterim mana shu bo'ladi. Narsalarimni ham solib qo'yaman. Davaymi? Yengil turaman, yengil. Davaymi? Yo'q, hozir hali emas, hali emas. Men narsalarimni solayda. Ana endi zo'r. Yo'q, ye bolalar. To'xta. Qaysidan tanlayin? House tanlang, house. Ha, tanladim, bosdim. Bo'ldi, ketdi. Bos, bos, bos. Yaxshi. Yo'q. Yaxshi, OVMni olamiz bo'ldi. Yo'q, ye, yopdim sizni, yopdim, yo'q, ye. Qo'l ketam. Botlarni qo'shsangiz, yoqmayapti. Ha, qo'shdim. Bo'ldi, чётко endi. Og'zingga beraman seni. Yo'q, o'lib ketdim. Botingizga yam sizni. Yo'q, ye. Так, aytaman nima uchun qotib qoldi bu? Yo'q, yo'q. Tegmang, tegmang, tegmang. Inventaringizni ko'rsating menga. Hoziroq. Ha, bo'ldi. Давай. Men kompyuter o'ynagim kelmayapti. Yuring, undan ko'ra. Yuring, undan ko'ra maza qilib bir narsalarni ko'rib o'tiramiz. Bu yerda televizor yo'qmi? Televizor. Aytgancha bolalar, meni Honor X9 telefonim bor. Almashladim ya'ni. Meni yonimga keling. Qanisi? Qanisiz? Ye. Nima? Menga yoqadi, boshingga yoqsin kerak. Menga nima endi? Yo'q, bolalar, hozir buni yana yondirib yuboramiz. Qani, baliq tutamiz bolalar. Hihi, hozir baliq tutilarmikin, baliq. Baliq tutmoqchiman men, baliq. Wow, sazan baliq tutdim bolalar. Unda esa sazan baliqni o'ldiramiz mana nafik. Maza qilyapman bor-ku. U sazan baliq qani? Aytdi ekan. Hu bolalar. Ye. Maza qilyapman darchada bor. Batutam bor ekan bu yerda. Basseyn o'ta kichkinaroqmi? Bilmadim. Puk, puk, lekin uncha sakratmas ekan. Hamma. Bitdan yopamiz va eshikni qulflab qo'yamiz. Hihihi dedi. Legenda o'zi kira olmaydi. Hihihi. Hihihi. Men esa ketdim. Mayda maza qilib telefon yeyman men. Honor X9 da bolalar, da bolalar. Ey, boring yashakka. Men maza qilib basseynga tushaman ishlab. Yo'q, ye bolalar. Qani qani o'g'il, ha. Balo yo'rasmi, buyoqqa. Ana endi zo'r. Tak. Ha, qani 1 2 3. Yo'q, telefonim tushib ketdi, Honor X9. Yo'q, bo'ldi. Ko'rdinglar? Yo'q, bu ishlayapti, haliyam sinmagan. Yo'q, ye, bu shunaqa telefonki, sizlar buni tasavvur ham qila olmaysizlar. Bolalar, yana dachani ikkinchi qismini olamiz. Shuning uchun bizga 20 mingta like kerak. Qaranglar bolalar, yana tashlab beraman Honor X9ni. Ana fish. Ko'rdinglarmi bolalar? Balo qilmagan. Ketdik, uxlaymiz, martakli. Mana ketdik, ketdik. Qilamizda. Turing ey. Nimaga turishim kerak? Nimaga? Bu meni joyim, bu meni joyim. Endi meniki. Mayli, meniki mana bu. Yo'q, ye, mazza qilib yotamiz. Mazza qilib uxlaymiz. Mazza qilib yotamiz. Mazza qilib uxlaymiz. Endi zo'r. Nimaga yoqasiz? Mazza qilib uxlaymiz bolalar. Mazza. Ey, uxlasangiz nima bola? Zaypasiz. O'zor. Aytgancha to'xta. Hammaga. Tak. Mana boshla. Nimaga och bo'lyapman? Men bilmadim. Men o'zim bilan judayam 5 yulduz shilali olma olganman. Sizga, sizga. Yo'q, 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 o'laman hozir. O'laman hozir. O'laman, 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 o'laman. Bir yarimta Yarimta jon, bir yarimta, bir yarimta. Yo'q, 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 yarimta, yarimta, yarimta. Keting, keting, yarimta jon. Iltimos. Yo'q, yo'q, yo'q. Так, bolalar, biz videoni boshladik. Sekingina mana bu yerdagi oltinlarni hammasini qulatamiz. Ketdi bolalar endi. Bulardan oltin blok yasaymizda va biz чётко narsalarni olamiz. Bolalar, hozir 1-2 minutga video tugaydi. Bolalar, yo'q. Men shuncha oltinga bunaqa yasab qo'yibman, bolalar. Men jinniman rostdan, haqiqiy jinniman. Aytgancha, bolalar, biz oltin kiyim yasaymiz. Hi. Biz boymiz, bolalar. Bu darchadan boy bo'lib ketdik biz. Pullar ko'p ekan xullas bu darchani. Maza qilib ishlatamiz. Oltin olma ham oldim men bu yerdan. Sizlarga olmani o'zim olib keldim. Yo, bolalar, sizlar bilan Diamond va Legenda o'z bo'ldi. Hammaga xayr va keyingi qismlarda ko'rishguncha. Hozir esa kontra videosi olinadi. Hammaga xayr, bolalar. Bu darcha birinchi qism edi. Kanalga obuna va like bosib qo'yinglar. Sizlar bilan Diamond bo'ldi. Hammaga xayr.